Xalqara Olimpik Komiteti Olimpik məş'ilini Xitayğa ötküzüp beriş arpısıda Gresiya paytaxtı Afina şəhərindəki Olimpik teği Akropolisda namayış ötküzüp Xalqara Olimpik Komitetinin 200-lümçiligiga narazılıq bildirgen bir Hong Kongluk faaliyetçi bilan bir Tibet faaliyetçi tutqun qılıngan. Reuters agentligining xabar qilishicha, biri 18 yosh, yana birisi 22 yoshlik Amerika grajdani bo'lgan bu ikki faoliyatchi Akropolisda bayroqlarini chiqarib, 2022 yillik Beijing qishliq olimpikini boykot qilayli. Erkinlik bo'lmasa, musobiqami yo'q degan shiorlarni to'g'lagan. Maydonga yetib kelgan Gretsiyalik saqchilar faoliyatchilarning bayroqlarini tortib olib, o'zlarini tutib ketgan. Biroq Janubiy Xitoy Atiganlik pochtasi gazetining xabar qilishicha, tutqunlar 18 oktyabr kuni qo'yib berilgan. Xalqaro Olimpik Komiteti 19 oktyabr kuni Olimpik teg'idagi Akropolis qadimiy shahar xarobasida marosim o'tkazib, Olimpik mash'ilni Beijing qishliq olimpik doiralariga o'tkazib berdi ekan. Olimpik məş'ilini yıqış murasimi Xitayning Uyg'urlarga yurgizgan siyosati, irqiy qirg'inchilik va insonlikqa qarshi jinoyat deb ayblanib, Beijing qishliq olimpikini boshqa davlatga yutkash yoki boykot qilish chaqiriqi avj olgan bir vaqtda o'tkazilgan. Biroq Xalqaro Olimpik Komiteti bu chaqiriqlarni rad qilgan. Ma'lum bo'lishicha, mash'al yiqish murosimi o'tkaziladigan 19 oktyabr kuni Uyg'ur, Tibet, Hong Kong tashkilotlari va boshqa kishilik huquq tashkilotlari Afinada axborot yig'ini o'tkazib, Olimpik mash'ilning Xitoyga o'tkazib berilishini va Xalqaro Olimpik Komitetining 200-limchiligini ayblaydi ekan. We are expecting the G7 governments to boycott the Winter Olympic Games in Beijing. It is essentially aiding and abetting the Beijing regime to carry out its propaganda and to cover up a sports washing of its genocide. Beijing is making history by becoming the first city to host both Summer and Winter Olympic Games. And we are very happy. How can Beijing